Yaratgan Robbimga hamdu sanolar. Uning rasuliga bo'lsin duolar, ismu amalingiz jannatda tursin. Ummat bo'lgan kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum yaxshilardan-da yaxshi insonlarim. Yangi kun muborak. Ochiq osmon ostidagi jannat makon yurtimizda shukronalik onlarni nisholayotgan barchani muborak etamiz. Sizlar bilan dil izhorim loyihasi ijodkorlari xizmatingizda. Va men Madinaxon boshlovchi yana bir qadrdon insonimizni xursand qilish uchun tayyorman. Bizda hayajonli daqiqalar. Qani ketdik. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Zokirjon otamiz bilan bog'landimmi? Ha. Xayrli kunlar bo'lsin otajonim, yaxshimisiz? Ramazon muborak. Bezovta qilmadimmi? Yo, rahmat. Hamma yaxshi. Otajonim, sizni bugungi payg'ambarimizga ummat bo'lgan shukronalik ayyomingiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat. Rahmat sizga ham. Ayni damda sizni O'zbekistondan dil izhorim loyihasidan bezovta qilyapmiz. Boshlovchi Madinaxon bo'laman. Xo'p, rahmat. Otajonim, bugun bizning loyihamizga o'zgacha bo'lgan tabrik xatlari kelgan. Nima deb o'ylaysiz? Yaqinlaringiz orasidan kim yuborgan bo'lishi mumkin? Meni eng yaxshi kelinim bor edi. Rossiya deydi. O'sha jo'natgandirda. Ismlari? Alo. Ismlari nima? Dilnozaxon. Mashalloh, albatta. Sizni jonlaridan ortiq yaxshi ko'rguvchi, hurmat qilguvchi, mehribon kelin-jiyaningiz Dilnozaxon opa Avazbek aka Go'zaloy Afroza qizlar nomidan kelibdi. Rahmat. Kam bo'lmasin. Ilohim. Va ular bilan birgalikda farzandlaringiz Maftunaxon opa, Zamiraxon opa, Yosinbek aka, ayolingiz, jigarlaringiz, barcha yaqinlaringiz, nabiralaringiz ham sizni tabriklab o'tyaptilar. Rahmat. Umr uzoq bo'lsin. Rahmat. Otajonim, ijozat bersangiz, birozgina vaqtingizni olsam-da, ulardan kelgan tabriklarni o'qib eshitirsam maylimi? Mayli. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum. Bizga suyanchiq, oilamizda o'zgacha bir o'rin egasi bo'lgan, mehri daryo bo'lgan g'amxo'ram, beg'ubor amakijonim. Bugun sizni Allohimga suyukli banda, Habibimizga ummat bo'lgan shukronalik ayyomingiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Ilohim bizni mehrli, muhabbatli suyanchig'imiz, faxrli tog'imiz bo'lib yurishdan hech qachon charchamangiz. Qadri osmondan-da baland bo'lgan amakijonim. Yaratgan Robbim Allohim umringizni uzoq, tanajoningizni doimo omonda saqlasin. Inshaalloh oilamiz bilan mehr muhabbatimiz mustahkam bo'lsin. Barchamiz birgalikda takror haj umra safarlariga borishlik nasib qilsin. Mening jonkuyar qadrli bo'lgan amakijonim. Ilohim umringiz uzoq, tanajoningiz sog', rizqingiz ulug', martabangiz bundan-da baland bo'lsin. Hamisha bizning baxtimizga sog' salomat bo'lib yuring. Farzandlaringiz rohatini ko'rib yurishlik, bunday yoshlarni ko'pini ko'rib, hamisha duogoyimiz bo'lib yurishlik nasib qilsin. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'ramiz. Duolarga ochib kaftlarni, sizga tilab tillo taxtlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni. Bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz. Halol daromadlar tushsin qo'lingiz. Doimo ehtiyot qilib o'zingiz. Eng yaxshi tilaklar siz uchun bo'lsin. Bugungi ayyomingiz muborak bo'lsin deydi ajoyib bo'lgan o'zlarini, dilistixonlarning va she'riy maktublarini aynan siz uchun yo'llab o'tibdilar. Otajonim, suhbatimiz loyihamiz tomonidan esdalik uchun yozib olinmoqda. Sizni ham mehribon jiyanlaringizga tilaklaringiz bo'lsa yo'llab qolishingiz mumkin. Biroz soniyalardan so'ng ular bizni tinglaydilar. Rahmat. Tan joni sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, hamisha ishlari rivojini topsin, umri uzoq bo'lsin, sog' salomat bo'lsin. Baxtini bersin, bolalarini baxtini bersin, yaxshi kunlarini ko'raylik. Baxtli bo'lsin kelinim.
hamisha tinchlik, sog'lik, omonlikda ko'rishishga Xudoyim nasib etsin. Rahmat Amin. sizlarga ham qizim. Shunchalik Rahmat anaqiyanlarga rahmat. Ilohim aytganingiz kelsin. Rahmat. Hamisha har dam barcha yaqinlaringiz baxtiga sog' salomat bo'lib, bugungi tug'ilgan kunlarni, ro'za Ramazon oylarini a'lo kayfiyatda o'tkazib olinglar deya qo'ng'irog'imizni yakunlaymiz. Xo'p, rahmat. Sizga ham rahmat. Siz ham Sog' bo'ling, salomat bo'ling. aytgan niyatlarga yetinglar. Bo'p, tinch Ilohim bo'linglar. rahmat kattakon, salomat bo'ling. Xo'p.